Bagima 00 2 issiqqina tandirdan uzilgan qaynoqqina bomba скидка larimizga start beramiz. 12 kishilik 60 ta predmetli shunaqa chiroyli bo'lgan сервировка larimizni ulgurmagan xaridorlarimiz uchun повтор olib keldik. Atigi 59 dollardan xarid qilishingiz mumkin. O'tgan safargi katta скидка ga qo'yilgan, живой очередь larda talash bo'lib sotilgan modeldagi сервировка larimizni ko'ryapsizlar, повтор unaqa narx bo'lmayapti. Shu sabab bu сервировка larimizni ham keyinchalik boshqa narxga o'tib ketmasligi uchun hoziroq ulgurib oladigan joyi 10, 11, 12 aprel kunlari, juma, shanba, yakshanba kuni hammanglarni Bagima 002 do'konimizda kutib qolamiz. Bundan tashqari, faqatgina shuncha kuttirib kuttirib, faqat shu modelni сервировка qilyapsizmi, bitta dona modelni скидка qilyapsizmi, sevinchi deyotganlar uchun mana shunaqa bir xil, ikki xil, uch xil, besh, olti xil modeldagi сервировка larni sizlar uchun 59 dollardan qo'yib yuborganmiz. Xohlasanglar, bularni xuddi shunaqa patnis modeldagi овальный larni ham xarid qilsanglar bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi, shunaqangi chiroyli, bir biridan asal, eng 2026 yildagi trendga chiqayotgan modeldagi modellarni olib kelib qo'yganmiz. Naqshlarni ham ko'rsanglar bo'ladi, oddiy пудровый, дешевый narsa emas, naqshlari ham bo'rtib ishlangan. Bagema 002 do'konimizga kelaverasizlar, hammanglarni kutib qolamiz.